Millat fidoyilari. Shartnoma bo'yicha harbiy xizmatchi oddiy askar Jo'rayev Mashrab Xurramovich 1978-yil 15-mart kuni Surxondaryo viloyati Boysun tumanida tug'ilgan. 1997-yil muddatli harbiy xizmatni o'tab qaytgan. 1998-2000-yillar O'zbekiston qurolli kuchlari safida shartnoma asosidagi harbiy xizmatni o'tagan. Mashrab Jo'rayev safdoshlari qatori Surxondaryo viloyatining tog'li hududlaridagi mudhish voqealar boshlanganda vatan himoyasiga jalb etilgan. Sariosiyo tumanining tog'li hududlariga o'rnashib bo'lgan bir guruh jangarilar to'dasining g'alamis niyatlariga qarshi jangovar harakatlar boshlangan kunlarda shartnoma asosida xizmat qilayotgan oddiy askar Mashrab Jo'rayevlar bo'linmasi razvedka qidiruv harakatlarini olib borayotgan paytda u dushman pistirmasiga duch kelgan. Bu haqida safdoshlariga xabar berayotganida yaralangan va pistirmaga granata uloqtirib, ularni yo'q qilgan. Dushman to'dasi yakson etilgan, biroq 23 yoshli Mashrab Jo'rayev olgan jarohati tufayli qahramonlarcha halok bo'lgan. Vafotidan so'ng davlatimiz tomonidan uning jasorati munosib taqdirlanib, jasorat medali bilan mukofotlangan. U o'qigan 12-sonli umumiy o'rta ta'lim maktab hovlisida uning byusti o'rnatilgan. Vatan millat fidoyilarini unutmaydi. Ularning xotirasi qalbimizda mangu yashaydi.